Man javob beraman, bunaqa narx hech qayoqda yo'q. Javob beraman. 29 oktyabr kuniga soatimiz примерно 2-3 atrofida bo'ldi, akalar, kenajonlar. Aka, keling. 18 ming so'mdan ananas sotib o'tuvdik, juda ham zo'ri, sapsarig'i 15 ming so'mdan aksiyaga tushdi. 15 ming so'm. Faqatgina shumi deydigan bo'lsanglar, videoni oxirigacha ko'ringlar. Okajon, Kenayjon, mana buni 18 ming so'mdan sotib o'tuvdik, qizil drakon bo'ladi. Aynan sizlar uchun 16 ming so'mdan qilib qo'ydik. 16 ming so'mdan. Bunaqa narx xudo xolasa hech kim qilib bera olmaydi. Oqini 15 ming so'm sotib o'tuvdik. 14 ming so'mdan qilib beraman. Xudo xolasa bunaqa narx hech qayoqda yo'q, jigar, keling. Mangoni ko'ryapsiz. Mango xudo xolasa juda ham chiroylisi bo'ladi. Korobkasi, like bosing. 50 ming so'mdan. 50 ming so'mdan korobkasi aynan sizlar uchun. Xo'p, ko'rishingiz mumkin. Mana buni donasi 10 ming so'm, 10 ming so'm. Bunaqa narx hech qayoqda yo'q. Faqatgina korobkani ko'ryapsizlar, ahamiyat beringlar. Faqat shu korobkalarga amal qiladi. Kelib olib ketsanglar bo'ladi, xudo xolasa. Bu yerda pomelo mahsuloti va hokazo hamma narsalarimiz bor. Jigar, keling yaqinroqdan. Bahodir aka, okajon, mana buni 15 mingdan sotib o'tuvdim. Aynan sizlar uchun 13 ming so'mdan qilib beraman. 13 ming so'mdan. Xo'p, bunisini 9 ming so'mdan qilib beraman. Bu aksiyamiz 29-30-ga amal qiladi. Olmalarni 10 ming so'mdan tortib beramiz yashiga. Agar ko'proq olsangiz 9 ming so'mdan tortib beramiz. Jigar, keling, yana nimalar bor? Xullas, assortimentlarimiz bor. Ekzotika, tropika va hokazo hamma narsalar bor. Aka, olmalarni qarang. Olmalar dadil bo'ladi. Dadil, bunaqa olmalar menimcha hech qayoqda yo'q. Aynan sizlar uchun xizmatdamiz. Yashiga qulpini olsanglar 80 ming so'mdan tortib beramiz, kiloga 100 ming so'mdan. Ko'k sultonlarimiz ham bor, kilosi 1 million so'm, 1 million. Chaqchuqlarimiz ham bor, ko'ryapsiz. Xudo xolasa, apelsin Afrikasi aka. Afrika, Unifruit brendga e'tibor beringlar. O'zimizni yaqin jigarlarniki bo'ladi. Kiloga 23 ming so'mdan, korobkaga 22 ming so'mdan qilib beramiz. Faqatgina kelib olib ketish kerak. Muskat uzummi? Muskat uzummi? 100 ming so'm sotyapmiz. 100 ming so'mga brizi 20 ming so'mdan. Menimcha bunaqa narx hech qayoqda yo'q. Akalar, kenajonlar, like bosib qo'yinglar. Biz sizlar uchun harakat qilyapmiz. Sizni qo'lingizdan like bosish keladi, to'g'rimi? Bitta like bosib qo'ying, bizga obuna bo'lib qo'ying. Bu videomizni sizlar istoriyalarga qo'yadigan bo'lsanglar, xudo xolasa, yaqinlarga tarqatadigan bo'lsanglar, sovg'amiz bor. Charchamang, obuna bo'ling. Massalama.